Assalomu alaykum. Siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Italiya seriyasi Atalanta Rimda Romani mag'lub etib peshqadamga aylandi. Hamyurtimiz Eldor Shomurod zaxirada maydonga tushdi. Italiya chempionatining 7-chi turida Atalanta Rimda Romani Scalvini yagona goli evaziga g'alaba qozondi. Mezbonlar safida o'zbekistonlik hujumchi Eldor Shomurod 79-chi daqiqada zaxiradan o'yinga qo'shildi va 3 bor yaxshi vaziyatga ega bo'ldi. Afsuski bu imkoniyatlardan Eldor Shomurod foydalana olmadi. O'yindagi qiziq holatlardan biri Jose Mourinho hakamga e'tirozi uchun qizil kartochka bilan siylandi. Shu tariqa Gasperin jamoasi ochkolarini 17-taga yetkazib, peshqadamlikni o'z qo'liga oldi. Roma esa 13 ochko bilan 6-chi pog'onada qoladigan bo'ldi. Shu joyda savol tug'iladi. Jose Mourinho hamyurtimiz Eldor Shomurodovni Roma faqatgina mag'lubiyatga uchrayotgan payt uchun saqlab qolmoqdami? Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring.